Assalomu alaykum barchaga do'stlar, qaranglar, biz hozir bitta joydamizda, xullas oldimizda kordon radari turibdi, u tarafga qarab turibdi. Hozir orqa tarafidan boramiz. Xullas men nima demoqchiman, o'sha hamma maqtayotgan Silverstone kompaniyasidan Doppler Pro ni sinab ko'rmoqchimiz. Xullas ko'pchilik menga ko'p ko'rsatib beryapman, lekin nastroykasini ko'rsatib bermadingiz deyapti. Mana shu seriya nomerida qo'limdagi turgan Doppler Pro Wi-Fi ko'rdilaring a? Xullas proshivkalarni ham ko'rsatib yuboramiz. Chestni boramizda hozir. Ko'ryapsizlarmi? Hech qanaqa aldam-buldam yo'q. Qaranglar, sbros berib yuboraman. Xullas mayli. Ko'rasizlar hozir. Скат, автоматический переход, экстра приглуш, язык. Перезагрузка устройства. Возврат к заводским установкам. Qaranglar. Ko'rdilaring a? Zavodskoy nastroykaga tushdi, to'g'rimi? Tushdi, saqlanib qilamiz. Qaranglar mana. Trassa rejimida turibdi sbrosdan keyin. Endi men qo'ymadim, lekin sbros berib yubordim, ko'rdilaring. Trassa rejimida turibdi. GPS aktivno. Ha, qaranglar, joylashdi. Buni ham ko'rsatib beraman. Testli proshivkada borgan demasin. Wi-Fi, Wi-Fi, голос, сигнал, автопри, мульта, язык, часовой, сброс, версия ПО. Ko'ryapsizlarmi? Ko'rinyaptimi mana? Mana GPS necha? 09 RD 16. Ana shu hozirgi saytida turgan proshivkasi. Xullas, saqlanib qilamiz. Настройки завершены. Xo'p, endi boramiz, qani? Ko'ramiz. Chestni bo'lsin. Oldimizda kordon M, orqa tarafidan boramiz. Bahoni o'zlaring berasizlar, xullas borib. Yurgandan keyin gorod rejimiga o'tdi, lekin. Gorod rejimiga o'tdi bu. Mayli, tezroq haydaylik, trassa rejimiga o'tdi. Kamera. Keyin spinu 60. Ha, trassa rejimiga o'tdi. Снижайте скорость. 60 ga qo'yilgan. Tezligim 60 dan baland. Снижайте скорость. 65 tezligim. Kuzatamiz. Снижайте скорость. Kordon. Yaho, ko'rdilaringmi? Ko'rdilaringmi? 230 metrdan deteksiya bo'ldi. 88.0 Wi-Fi Black'da. Dopplerdan kutamiz, Dopplerdan. Spinu. Ko'rdilaringmi? Faktda bu. Yolg'on polg'on yo'q, borini ko'rsatib beryapman sizlarga. Lochin. Ya, unaqa demada endi, lochin emas-da bu. Kordon. Qaranglar. Alohida kelyapmiz, ko'ryapsizlar-a? 88 ni buzib tashlaganman. Doppler Pro'da kelyapmiz. Kamera 60. Yaxshi, qaranglar, kuzatamiz. Снижайте скорость. Tezligimiz 65. 200. 200 metr qoldi deyapti. Kelib qoldik o'sha. Ko'ryapsizlarmi? Bor narsada bu, borda bu, haqiqatda bu. Haqiqatni tan olish kerakda.